Bu kunni talabalardan ko'ra o'quvchilar ko'proq kutishdi desak adashmagan bo'lamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ota-onalar va o'quvchilar maktab boshlanishini intizor bo'lib kutishayotgani haqidagi fikrlarni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Bizning navbatdagi manzilimiz esa 145-chi maktab bo'ldi. Biz juda ularni sog'indik. Rostini aytaman, maktabga keldik, ishladik, lekin baribir maktab bu bolalar bilan. Baribir shovqini bormi? Mana bugun ertalab yomg'ir yog'di, ozgina shamol bo'ldi. Biz o'yladik balkim ko'pchilik kelmasdi. Lekin bugun kelgan bolalarni ko'rib, ularning ko'zlaridagi xursandchilikni ko'rib, ular ham maktabni kutganini biz tushundik. To'g'ri, onlayn ham yaxshi, uyda o'tirganimiz yaxshi, lekin o'zimiz jonajon o'qituvchilarimiz bilan, sinfdoshlarimiz bilan birga bo'lish juda ham yaxshi ekan. Juda qadrli bo'ldi biz uchun, deb. Shunaqa menga masalan o'z niyatlarini aytishdi, xursandchiliklarini gapirishdi. Davomatimiz juda yaxshi. Kundalik orqali uy vazifa bergandim. Shular hammasini bajarib kelishibdi. Birinchi kuni yo'q. Ertaga olib kelaman demasdan, bugun shu o'qituvchimga beraman deb shularni qilib olib kelishgan. Ko'rib turganingizdek, davomat yuqori darajada. Barcha o'quvchilar maktabni, ustozlarni va sinfdoshlarini sog'inishgan. Kutgandim, juda ham xursand bo'lib ketdim desa ham bo'ladi, chunki uyda juda ham zerikib ketdim. Uyda har xil sportlar bilan shug'ullandim va dars maktabga chiqqanimdan ham juda ham xursandman va yanada bilimni oshirishga harakat qilamiz. Sinfdoshlarimni sog'indim, darslarni sog'indim, o'qituvchilarni sog'indim. Yana hammandi. Yaxshi bo'ldi. Uyda o'tirib dars qildik. Lekin maktabda boshqacha tushunardim. Onlaynda sal chumbiroq qoldim. Baribir maktabga borish yaxshiroq. O'qituvchilarni o'zlari tushmagan narsamizdan tushuntirishadi.